Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan o'sha Raskorbeks va bugun biza mana shu qamoqdan qochib ketamiz. Anavi agentlarga ko'rsatib qo'yamiz do'stlar. Va mana bu yerda ochiq ekan do'stlar. Hadicha, sen militsiya bo'ldingmi? Ha, man militsiya bo'ldim. Chiqmaysan bu yerdan. Qulflab qo'yaman. Yo'q, yo'qmi? Nimaga? Do'stlar, bu yoqdan qanaqa qilib chiqib ketishni o'ylab topishimiz kerak. Voy, ishdan charchab ketdim, Nima ketdim qilamiz? man o'tiring. Qaramay turgan payt chiqib ketishimiz kerak. Hech kim qaramay turgan payt. Bo'ldi, qaramayapti. Ana, turibdi. Shu payt militsiya kelmay turibdi, давай. Ketdik. Op. O, yo'q, qayoqqa tushdik do'stlar? Qayoqqa chiqdik? Do'stlar, mana bu yerda ham bor ekan. O, ura, do'stlar, qochib ketdik bu yoqdan. Tezroq. Tezroq, tezroq. Ketdik, ana yerda velosiped bor ekan. Tezroq o'tiramiz. Tezroq. O'tiramiz, ketdik tezroq do'stlar. Tug'maslardan. Alo, Hadicha, qochib ketdi. Tug'masinlar bizani, tezroq ketdik do'stlar. Do'stlar, mana Alo, agent boss, ish berdimi? Raskorbekisni qamoqqa olishdimi? Xo'p, Do'stlar, mana ana ketdi. Men o'zim ko'rdim hozirgina ketdik. Chi, boraylikchi o'sha yerga. Ana, alo, agent boss, ha, секретный bazamga keldim. Do'stlar, kiryapti qayerdir. O'tdi agent. Tezroq ketdik do'stlar. Hop. Ana, Alo, ha, Do'stlar, keldim. mana bu yerga Xo'p, ketdi. keldim. Do'stlar. Shu yerda turibdi. Qayerga ketdi? O yo'q, mana shu yerda do'stlar, do'stlar. Bu yerda Siz kimdir qolmasin. bor edimi yoki ko'rib qoldimmi? Ha, Raskorbekisga o'tdi. E, Ish qayerda? berdi. Ha, tuzog'imga tushdingmi? Ha. Hozir tutib olaman. O yo'q. Qo'lingni ko'tar. Tezroq, tezroq do'stlar, qochdik. Titanikdan qochamiz. O yo'q, do'stlar, kelyapti. Pistolet bilan. Tezroq militsiyaga aytish kerak buni. Qilamiz do'stlar. Alo. Alo, ha, nima bo'ldi? Tezroq yordam berib yuboring. Mana agent o'g'ri quvilyapti do'stlar. O yo'q, militsiya, yordam beringlar. Tezroq, iltimos. Do'stlar, mana militsiya keldi, hozir buni olib ketishadi. Yo'q, O'tir hali sen mashinaga. pushaymon yeysan. Rahmat topib berganingiz uchun. Do'stlar, Bu mana o'tirdi, o'g'rilardan olib ketishyapti. bittasi. Ura, do'stlar. Xayr. Mana shunaqa bo'ladi bizani aldagan odam. Mana agentni bossi ushlab olishdi mana do'stlar. Bo'ldi, ketyapti. Ha, g'oya keldi. Shunaqa bo'ladi. Tezroq yur Endi biza oldinga. militsiya biza do'stlar. Endi biza militsiya biza do'stlar, ura. Yur tez. Tez bo'l, Ha, bo'lmasam meni g'oyam bor. o'tamiz agent. Shunaqa bo'ladi. Bo'ldi do'stlar. Ura, va Hozir chiqib nihoyat ketaman. agentni ushladik. Do'stlar, sizlar ham bunaqa aldoqchilarga ishonmanglar do'stlar. Shunaqa agent bo'lishi mumkin do'stlar. Qochibdi bu. Bo'ldi do'stlar, tutdik. Endi buni olamiz. Do'stlar, mana oldik o'g'rini. Tezroq ketdik. Buni boshqa yoqqa, umuman agent joyiga qo'yish kerak do'stlar. Bu yomon. Do'stlar, mana ketdik. Hozir buni секретный joyiga etib qo'yaman. Umuman chiqolmaydi. Yuzini qaranglar do'stlar. Xullas, sem ochil. Mana do'stlar, ochildi, yaxshi. Mana endi buni boshqa yoqqa umuman yopib qo'yish kerak, mana shu yoqqa. O'tiradi endi. Hushidan ketgan, yotibdi. Bo'ldi. Mana bu yerda qanaqadir o'yinchoqmi? Ha. Do'stlar, mana endi sim yopil. Do'stlar, mana yopdik. Yaxshi, ketdik. Endi ikkinchi tarafidan ham yopish kerak do'stlar, bo'lmasam qochib ketadi u. Do'stlar, mana yopdik. Bo'ldi, endi u yoqdan boshqa chiqib keta olmaydi umuman do'stlar. Do'stlar, xullas video tugadi. Videoning 3-qismini chiqishini xohlasanglar do'stlar, kanalga obuna bo'lib Salom. U yerdan chaqaloq ham chiqib keta oladi do'st. Do'stlar, bu Nimadir kerak? Ha. Raskorbek kim bu? Do'stlar, bu to'xta. To'xta, qo'lingni ko'tar. To'xta, otma, yig'layman. To'xta. Ha, Do'stlar, tegish kerak. qochib ketdi. Qochyapti do'stlar. Tutolmaysan. Tutish kerak. Yordam ber, Mabi. Security do'stimiz. Qochsan, qoch. U yo'q do'stlar. Tezroq. Qochyapti do'stlar. Belim og'rib qoldi. To'xta. Mayli, o'zim mashinam Do'stlar, bor. nimasiga o'tirib ketyapti? To'xta. To'xta. Sani ham tutamiz. To'xta. To'xta. Ho'h, yetib oldim, sekinroq yuguringlar. E, do'stlar, qatbut. Ha, birinchi marta ko'rishaymi? To'xta. Hozir. O'tiribsan, tezroq yur. To'xta. Qochib ketaman hozir. Ot! Ot uni! Qochyapti do'stlar. Voy, U tutishiga sal do'stlar, qoldi. qochyapti. To'xta. Ha, tutolmaysan. Tutolmaysan lan. Omadsizlik. Yordam ber, shoh. Tezroq. Ha, orqamdan yuringlar, sizlarga syurprizim bor. Bitta agent tutolmay o'tiribmiz. Tezroq yur, Raskorbix. Ha, shu yergacha keldinglarmi? Do'stlar, bu bizani haq olib ket. Haq olib keldi. Do'stlar, o yo'q. Raskorbix. Yo'q, shoh. O yo'q. Do'stlar, nima bo'ldi? Biza qayoqda biza? Do'stlar, shoh qochib ketyapti. O yo'q. Aka, sizga nima bo'ldi? Hozir yordam beraman. Do'stlar. Biza qayerda biza? O, do'stlar, ana o'g'riga nima bo'ldi? O'g'rini tezroq qochib ketishmasa kerak. Shundoq yomonga o'zimiz solamiz. Yana qochib ketamiz do'stlar. O'zimaniga yaxshi. Tezroq qochdik do'stlar, qochdik. Agentlardan bittasini topdim. Ochamiz tezroq. Menga hozir nimadir bo'lishi kerakmi? Voy. O yo'q. O yo'q do'stlar, qochdik. Yo'q. Bizani hamma yoqda agentlar quvlab ketyapti. Bekor o'sha uyni sotib oldik. Do'stlar, sizlar ham bunaqaga bizadek bo'lmanglar, ishonmanglar. Bunaqalarga ishonmanglar do'stlar, qochdik. To'xta. 104-marta. O yo'q do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib va like bosishni unutmang. Mana sizlar ham mana shunaqa aldovchilarga ishonmanglar. Aldiydi bunaqalar. Keyin sizlarni ham agentlar quvlab yuradi do'stlar. Oqibati mana shunaqa tugaydi do'stlar. O'sha uchun ishonmanglar. Va video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib va like bosishni unutmanglar. Va xayr do'stlar.